Salom dostlar, sizlar bilan Uz Android. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programma orqali siz telefoningizdagi keraksiz bo'lgan chiqindilardan tozalashingiz mumkin telefoningizni, ya'niki telefoningizda ko'proq joy ajratishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng xuddi mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Sizni, ya'ni telefoningiz ko'rib turganlaringizdek 6 GB va 300 MB bizda keraksiz narsalarni saqlanib qilib turibdi. Xo'sh, bundan hozir biz telefonimizni tozalashimiz kerak bo'ladi. Ya'niki megabaytlarimizni telefonimizdagi bo'sh xotirani kattartirishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, analiz tugmasini bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana ko'rib turganlaringizdek qaysi ijtimoiy tarmoq yoki qaysi dastur qancha megabaytni egallab turganini ko'rasiz. Xo'sh, pastdagi prozrachniy tugmasini bosamiz. Va nachat tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'rib turganlaringizdek, telefonimizni o'zi tozalab boshladi. Ya'niki, har xil kishlarni, har xil keraksiz chiqindilarni xo'sh bizning telefonimizga o'rnatilgan dasturlardan tozalaydi. Va megabaytlarimizni, ya'niki telefonimizning xotirasini yanada kattaroq hajmga keltiradi. Bu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana skachat programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, kuk yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani skachat qilib olishimiz mumkin. Google Chrome ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab, o'sha saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi.